Eldorbek, naqdga tushmaysizmi, bo'lishini aytyapsizmi? Aka, qarang, 150 mingdan qilyapti turdik. Siz obunachilaringizga xalqqa 130 ming so'mdan qilib qo'ydik. 130 ming qimmat, sal tushing Ha, bo'pti, insofidan. 115 ming so'm bo'ladimi? Yo'q, qarang. Obunachilarimiz bittadan layk bossa, 100 mingdan qilib yuboramizmi? Ha, bo'pti, qarang, bittadan layk bossin. Vodiy Podiy emas. Vodiy Toshkent, O'zbekiston bo'ylab 100 ming so'mdan. Ровно 100 mingdan. Ha, Bo'ldimi? 100 ming so'mdan Bitta ketdi. ma'lumotni bering, obunachilar laykni bosinglar, ketdim. Bo'ldi, ma'lumotini beraveramiz. Qarang, X-Toy travertin bo'lgan, oddiy, скромный fasonda bo'lgan, xohlovchilar uchun Marmorino, Kartamino bemalol tayyorlab berilaveradi. Bu yerimizga keladigan bo'lsak, 5D formatda qilingan, aytib o'tdik, X-Toy travertin, X-Toy charxi, полировка lar bilan чётки lar qilib berishgan. Mana shu joyimiz Marg'ilonda bo'lyapti. Hozirgi obyektimiz общий 1000 kvadrat bo'lgan, bir oy mobaynida chiroyli qilib bitirib berishgan. Ustakalarimiz albatta Qo'qondan bo'lyapti. Narxiga keladigan bo'lsak, aytib o'tdik, bunimiz 100 ming so'mdan bo'ladi. 5D formatda. Mana shunday arkani ichiga xohlasalar g'isht, ломик bemalol tayyorlab berishaveradi. Narxiga keladigan bo'lsak, 300 ming so'mdan, albatta bizni kanaldan chiqqanlar uchun скидка larni qilib berishadi. Xizmatlar O'zbekistonning 12 ta viloyatiga aytib o'tilgandek bir xil narxlarda ketaveradi. Garantiyasiga keladigan bo'lsak, 10 yil quyoshdan rang o'chib, boshqa sovib ketmasligiga garantiyalarni beraveradi. Bemalol chang bo'lsa, karchada yuvib yuvib ishlataverasizlar. Ekran pastida telefon raqamlarini qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli narxlarda скидка lar bilan qilib berishadi.